عمي يا ابو الهمه انت جايبنا فين ورا تعال تعال هنا يلا فهيب عمي جاي الله يديك الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله Saxovatli qo'llar xayriya tashkiloti o'laroq G'azo janubidagi ko'plab oilalarga toza ichimlik suvlari ulashmoqdamiz. Davom etayotgan ommaviy qirg'in va ocharchilik urushi sabab aholilar suv tanqisligidan qiynalishmoqda. G'azo ahliga yordam qilayotgan barchaga Alloh baraka bersin. تعال ولا ترى.